Assalomu alaykum hammaga. Bugungi videoda tillada olgan treydimni razborini qilamiz. Demak, unda boshladik. Tilla oylik time frame'ga qarasak, juda ham o'suvchi bo'lib ketayotdi. Men umuman selga qiziqmayotgandim. Haftalikda ham bu o'suvchi imbalansdan yaxshi tepaga ketayotdi. Daily'da bo'lsa haftalik tahlilda berdim. Men bu inversion fair value gapdan reaksiya olishini kutaman. Men bu sell side yechilib dedim. Ko'rishingiz mumkin. Bu sell side yechildi va inversion fair value gapdan yaxshi reaksiya olib ketayotdi. Men bu yoqda ushalmadim. Hop. Narx tepaga yurayotganda mana men buni order block deb oldim daily'da. Yo'q, order block o'zida ko'rinadigan qilib qo'yamiz. Va hop, mana bu burilish o'suvchi shamchi tepada yopilib pastga qaytib kelgandan keyin buni order block deb olib, order blockdan reaksiyasini kuzatdim. Va menda target bor edi. Previous week high, ya'ni buy side liquidity. O'tgan haftani maksimumini kutyotgandim. Friday, ya'ni 7-mart, juma kunini maksimumini kutyotgandim va 4 soatlikka o'tdim. 4 soatlikda men bu imbalansga ko'zim tushdi. Bu imbalans narxi bir marta qo'llab-quvvatlagan edi va ikkinchi marta qo'llab-quvvatlashini kutdim va men bu hop previous day low olinishini kutdim. Hop, previous day low bor edi. Okey. Keyin men 1 soatlikka o'tdim. 1 soatlikda ham juda ham chiroyli turuvdi buy side'imiz va previous day low juda ham yaxshi olingan edi. Va 1 soatlikda men bu o'suvchi imbalans ham bor edi. E'tibor beringlar. Ham 4 soatlikda, ham 1 soatlikda bizda imbalans bor edi. Endi men savdoga kirish uchun kichkina time frame'larga murojaat qilishda davom etdim. Hop, 30 minutlik time frame'da ham mana men bu fair value gap yaxshi reaksiya beryapti. Keyin men savdoga kirish uchun 5 minutlikka o'tdim. Hop, 5 minutlikda mana men bu imbalans yasalishini kutdim va shu imbalansdan savdoga kirdim. Limit bilan kirdim. Ham 3 ga qo'ydim, spreadlar bilan hisoblab. Okey. Ham qora shamchidan keyin menda imbalans mavjud edi va imbalansni bitta to'ldirib, 2 marta to'ldirib shu bilan entryga qaytgan. Stop loss'im bo'lsa 2911 da bo'ldi. Imbalansda bitta, ikkita shamchi tagiga qo'ydim. Xavfsizroq bo'lish uchun. Targetim esa buy side liquidity edi. Ko'p kuttirmadi buy sidegacha. 2 soatdami buy side'ga yechib berdi. Mana. Hop, MetaTrader'da ham kirgan chiqqan joyimni screenshotlar bilan shu yerga qo'yib ketaman. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar. Keyingi videolarda Xudo xolisa ko'rishamiz.